Assalomu alaykum hammaga. Bugun berilgan vazifalar nimalardan iborat? Bu yerda mana bugun berilgan vazifalar degan post turibdi. Shuni bitta bossalaring bu yerdan boshlangan. Ya'ni 10 ta mavzu o'qiymiz. Va mana bu yerda darslik, qaysi darslikda o'qishimiz, nimalar qilishimiz yozilgan 10 ta mavzuni o'qiymiz. Mana bu video darslarni dastlab ko'ramiz. Mana mavzular tushuntirilgan video darslar mavjud. Va bularni ko'ramiz 10 ta. Xaritasini ko'rib chiqishlarini bemalol farqini ko'rishimiz mumkin. keyin uni ostida testlar mavjud, ya'ni kerakli xarita buni ham o'rganasizlar. Bu yerda testlar mavjud. Testlarni ishlaysizlar. Hop, matn to'ldirish. Bu yerda matnda so'zlar tushirib qoldirilgan so'zlar raqami, ularni to'ldirasizlar. Hop, moslashtirish testlari, buni ham ishlaysizlar. Hop, bu yerdan 5-mavzudan 10-mavzulargacha matn to'ldirishi, keyin umumiy, ya'ni aralash mavzulashtirilgan testlar. Hop, rasmli testlar mavjud. Bu yerda 5-sinfga xos bo'lgan qismlarni o'rganasizlar. Atlasda kerakli qismlari mana misol uchun bu yerlarda yodlashlaring kerak bo'ladi. Hop, yuqorida mana bitta moslashtirish testi berildi-ku. Bu yerda shu moslashtirish testini qanday ishlash bo'yicha video dars kursalaring bo'ladi. Yana biladiganingizni qidirishingiz kerak. Testda bilmay turib, yaxshi bilmay turib to'g'ri javob chiqish haqida aytib o'tganman. Hop, setter ilovasi haqida, ya'ni setter ilovasidan qanday foydalanish haqida video qo'llanma ko'rib oling buni. Hop, kecha video darslarimiz, keyin milliy sertifikat fayli, bu yerda atamalar mavjud hamda kerakli ma'lumotlar, xaritalar. Shu xaritalarni chizib o'rganib yodlashlaring kerak bo'ladi. Hop, Janubiy Amerika mavzusi bo'yicha xaritalar berilgan, uni chizasizlar. So'ng keyin setter ilovasida Janubiy Amerika bo'yicha mavzularni to'liq aniq qilib qo'yishlaring kerak bo'ladi, ya'ni tugatishlaring kerak bo'ladi. Hop, bu yerda mana video qo'llanmamiz mavjud. O'sha qo'llanmadan setter ilovasidan foydalanish haqida xulosalar bo'ladi. Bugun berilgan vazifalar shulardan iborat. Kechga savol-javob darslarimiz bo'lib o'tadi. 14:00 da bir marta, keyin kechki payt 19:30-20:00 atrofida bo'ladi. Berilgan vazifalar bajarib, yoninggi adminkaga borib qo'yinglar.